Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma bola, hozir bankanchi kallang tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yapamiz. Ha. Onam yuboradilar, banka yo paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Shularga ona shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qo'yib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilasizlar bitta. Ona, amsiyamiz bachasi, banka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yapamiz. Ebi. Berdingmi? Berdingmi kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamiz unga. Davay. Man san sotdim, balonni olib kelay. Ha, hozir. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Men senga tegma dedim. O'zing qilding, bu. Yoshlik sani o'ylamagan kim.